O'sha barchaga mashhur Dualtrondan Thunder 3 samokatimiz bo'ladi. Bugun sotuvda. Narxini aytishimdan oldin videoga layk bosib, obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqarmang. Bu samokatimiz to'liq привод da 10 800 vattlik мощность bilan maksimal 100 km/soat tezlikgacha chiqa oladi. Akkumulyatori 72 volt 40 amperni tashkil etadi. Bu sizga 80-100 km masofani bosib o'tish imkoniyatini beradi. Mana, ko'rib turibsizlar, LED chiroq, поворот ning barchasi mavjud. Tormozlari gidravlik, 4 porshinli bo'ladi va bunda ABS tizimi ham mavjud. Katta tezlikda wobbling bo'lmasligi uchun demperlar bilan jihozlangan. Undan tashqari BMS контроль va telefonga ilovalari ham bor. Bemalol samokatni barcha funksiyalaridan telefon orqali to'liq foydalanishingiz va diagnostika qilishingiz imkoniyati bor. Bu samokatimiz juda mustahkam, 120 kilogacha вес ni bemalol ko'taradi. Eng asosiysi, gidroizolyatsiya qilingan, yomg'irlik va qorli havolarda bemalol yursangiz bo'ladi. Samokatimizni narxi 2000 dollar. Pastda egalari nomerlarini qoldiramiz. O'zlariga aloqaga chiqib, qo'shimcha ma'lumotlarni olsanglar bo'ladi.